Vatandaşlar, Mahmudjon kanali sizlarga ajoyib bo'lgan Telegramni taklif qiladi. Ya'ni do'stlar, Vodiyda uy market, mana men yerda qanaqa qilib izlab topishlar hammasini ko'rsatganman. Ushbu ko'rayotgan videoyingiz do'stlar, kommentariyga kirsanglar, ko'k yozuvda ustiga bossanglar, sizlar kirib borasizlar do'stlar. Vodiyda uy market kanaliga o'tib, uy dismi, mashina dismi akalar, liboy narsani oldi sotish bilan shug'ullansanglar bo'ladi. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ladi do'stlar. Vodiyda uy marketga albatta Telegramdan kirib obuna bo'ling. Rahmat hammaga. Do'stlar, pul topallardan ko'rsatdim sizlarga. Hayfe bor, Changan bor, Mers bor o'rtoqlar, Kia Bongo bor, Changan yangisi bor, Hyundai Porter da ham yangisi, Kia Bongo da ham yap yangisi bor do'stlar. Andijon mashina bozorida pul topallardan ko'rsatdim agar. Buni oldingi videoda Labo'ni ham ko'rsatganman, uni ham ko'rishlaringiz mumkin. Sizlardan har doimdek maksimal darajada like'larni bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz agar. Faqatgina kommentariyga shaxsiy fikr qoldiramiz. Xudo xolasa pul topallardan ham bundan buyog'iga pastayani qo'yib boramiz. Yana qanaqa mashina kerak bo'lsa, obязательно akalar kommentariyga yozinglar. Sizlar aytganini ko'rsataman. Faqat egasi ruxsat bergan doka, ruxsat bermasa endi iloji yo'q. Addushi laklar bosinglar. Qurbon hayiti musulmonlar uchun ota-onasini yokida yaqinlarini xursand qilishning ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon. Arabcha hamda o'zbekcha Qur'on kitob, obi zamzam suvlari hamda yumshoqina jonimizdan tashkil topgan, bolajoningiz uchun 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlar va bolajonlar uchun o'yinchoqlar to'plami. Onajoningiz hamda ahli ayolingiz uchun qo'shimcha guldastalar. Shu va shunga o'xshash mahsulotlarimiz agar sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, quyidagi nomerlarimizga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Xo'p, do'stlarim, Kia Bongo ko'ringlarchi, sizlarga pul toparlardan hozir ko'rsataman. Ruxsat bergan olaman akalar, mana Hyundai Porter turibdi, Labo'dan olaman akalar, Changan bor, Zilpil, hammasini chiroyli qilib beraman akajonlar. Mana yangi videoga akalar Kia Bongo'dan tonirovkalari bilan. Yili necha buni? 19. Kraskalari qanaqa aka? Bor, bu yerda ishlangan. U yer bu yerda shilingan joylarda bor. Tonirovkaga ruxsat bormi? Tonirovkaga ham ruxsati bor do'stlar. Salonlarimiz mana sizlarga ideal holatda luks salon, sideniya chexollar. Yurgani chaki 84 ming yurgan. Endi texnik holatini so'ramay qo'yaver-a, javob yurish turishiga. Yili yangi ekan, akalar. Metan gazlari bor, nechta bor aka metan gazingiz? 2ta 100 talik. Bu nechta tonnagacha ko'taradi aka? 2 tonna akalar indamay olaveradi. Kia Bongo balonlarimiz mana akalar, orqa tomon. Qo'sh balon ko'ryapsizlar, zapaskalargacha joy-joy turibdi. Orqa tomon bort kuzov qismlarini ko'rib qo'yasizlar. Zapaskalari akam tushmagan demoqda. Ana sizlarga Kia Bongo. Nomer ham aka, nomer ekanda 36. Puli qancha buni? 22 ming dollar kamini qilib beramiz do'stlari, murojaat qilasizlar. Variant barterlar bormi? Faqat naqdga. Bu chi bu? Yili nechchi? Bu 21. 9-oy. Kraskasi qanaqa buni? Yurganichi? Bu do'stlar o'tela ideal 5000 yurgan kraskasi top toza 2021 balonlarini ko'ryapsizlar akalar. Mashina zavodskoy propan ekan. Ana bu ham o'sha aytib o'tgandek balonlari yap yangi. Xullas agar ko'p ko'rsatganda foydasi yo'q, vaqtingizni olaman. Yili yangi ekan, ideal holatda. Ikkita mashina turibdi. Buni narxi qancha? 31 ming kam bor. Bularga bank bermasa kerak-a puli? Beramiz. Bankdan ham do'stlar yetmay qolgan joyini olib bersizlar bo'ladi, bank ham pul beraveradigan, murojaat qilasizlar. Telefon nomeringiz 90li 332 82 00. Radnoylar olib ketamiz. Buni joyiga qo'shib qo'yaymi? Nechchi yil? Changanmi bu? Hayfe. 2013 do'stlar. Mana ko'rdilar, yana bitta pul topar. Orqasi nima aka, xaladenlik emasmi? Xaladenlik qo'yib bo'lsa bo'laveradi. Xaladenlik qo'ysa bo'laveradi, konditsionerli do'stlar. Nima kamchilik bor mashinada? Mashina ham tayyorligi o'zingizga. Yurish turishlarga javob. Motor, qadavoy, korobka javob aka. Dehqonchilik o'zlari nomida do'stlar. Yurish turish ham yo'q ham javob beradi. Qayerdiki mashina aka? Qayerdiki? Shahrixon akalar. Motorda rasvodlari yo'q. Qadavoylar joy-joyda. Bu qanchagacha ko'taradi aka? Hayfe. Qancha? 1.5 tonna do'stlar olaveradi. Hayfeni damazini ko'p ko'rsataman, o'zlaridan qolar gap yo'q do'stlar, ko'p ko'rgansizlar, mana orqa tomonlari ham pul qulflanadigan, xullas mashina zo'r. Bog'lasa ko'raverasizlar. Gazi bor-a buni? Gaz, benzin. Puli qancha aka? 7000 kami bor deyapti. 7000 kami bor. Benzin nechta ichadi bu? 9ta 10ta rasvod qiladi. Bozor qildimi buni? Variant barter nima deymiz? Nomeringiz 93 259 98 89. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin.
Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. 23. Yangisidan do'stlar ko'rganlarga changing aka bu. İdeal holatda 2ta 23 bor. Xolaslar bu bor do'stlar. Xolaslar buni bor. Murojaat qilasizlar agar shot spravka, bo'rtiman 280 eni 160 ekan. Telefon nomerlar 382 0005. Akaram 94 kodi bilan. Murojaat qilib olib ketaveramiz. Salonlarimiz ham mana ideal holatda. Yangi mashina so'raganlarga. Narx qancha aka buni? Narxlari 15 ming. 15 mingdan do'stlar kami bor ekan. Unisi ham, bunisi ham bir xil sostyaniyada shot. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'tan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xolislar kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadovoz desangiz vadovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. So'ng plastdan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Sprovka, probeg 0 akalar. Xo'p, barter? Barter qila olmaymiz. Bankchi bank aka? O'zimiz bank. Bank do'stlar o'zlaridan nasiya savdo bor. Necha pul boshlanish to'lov bo'lish kerak? Maslahat qilamiz do'stlar, nomeri noyotda yana bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga, murojaat qilasizlar. Bo'ldi aka. Mana akalarim 382 0005 94. Murojaat qilib, telefon qilib akalar olib ketamiz. Yangisida minaman deganlarga. Yana bitta Kia Bongo do'stlar, 2009. Pul taparlarda davom etyapti zokajonlar. Motorlari Starix ukam deyapti. Kraskalari qanaqa aka buni? Metan propan kraskalari. Endi budar avariya bo'lmagan. Gazlari do'stlar metan ham bor, propan ham bor akalar. Murojaat qilasiz. Yurgani qancha desiz aka? 193 ming yurgan. Texnik holatda kamchilik yo'qmi aka? Xolosa texnik holatda kamchiliklari yo'q. Hamma yo'qlar javob. Mana sizlarga salonlarimiz holati, ichki salon, orqa tomon, katalog qismlari. Yaxshi do'stlar, bordlarini ham ko'ryapsizlar holatini, balonlarimiz aka. Kumho. To'tta yangi balon deyapti, koreyski kumho do'stlar. Orqa tomonlari ham mana holatlari. Do'stlar yaqinda oldi. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz aka. Puli qancha shab buni? 14 ming akalar kami bor ekan. Variant kachi? Yo'q, faqat narsa. Bozor qilmadim aka? Barterchi devoga. Yangi mashinalarga devoga do'stlar bemalol bartellari bor, murojaat qilasizlar. Telefon nomeringiz aka? 99li. 437. 81. 81. Murojaat qilib olib ketaveramiz. YouTube'ga aka Mahmudjon siz chiqing. Bu sizdan. Bu ham sizdan. Buni yili necha aka? 2014. Do'stlar, buni yili 2014. Kraskasi qanaqa? Yurgani? 153 ming yurgan akar. Dokumentiga javob aka ikkovsini ham. O'zlarining nomida muammo emas do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar mana aka. 133 motor multirol. Mana. Multirollari bor do'stlar, 133 motor deyapti. Konditsionerlargacha ishlaydi, orqasida xullas qo'yingki salonni qaranglar, bemalol yashasizlar bo'laveradi. Bu yerda pat stakanchik, yeb ichib mazani qilib ketaverasizlar. Mana. Bu telefon qilaverasizlar. Aka, bu orqasi hali deganlikmi? Xullas akar telefon qilib mana orqalari ham mana holati izzat termiz deyapti akamiz. Bu tomonlari ham ko'rinishlar. Hozir do'stlar, oddiy passajirli mashina minadigan zamon emas. Soqqani qilib pulni topadigan mashinalarni olib mingan ketmang. Nima demaydilar aka? Gruppalar bor, spetsialniy ash gruppalarda zakazlar tushiradi, qasrati soqqani qilaverasizlar. Puli qancha? Toy aka. Puli. Buni puli qancha? Pulichi puli. 16 ming akalar ozgina kami bor. 14-yilgi. Bundan tashqari yana 2 ta bor edi. Telegram, WhatsAppingiz bormi? Yes, icho telefon qilib, Telegram, WhatsAppdan ham tashlab beraveradi, muammo emas. Nomeringiz aka? 437 81 81. Molim bor, qo'yim bor, sotib beraman biror 1000-2000 desa.
ajdan yo'llari bor, bir hafta ikki haftaga barter bor deb o'g'irtolar. Xohlang buni oling, xohlang buni oling. De xolosar uyda yana ikkita bor deyapti, berib yuboraman demoqda. Buni chi, boy aka qo'shib qo'yaymi? Hop bula. Nechchi? 23. Sardami o'zi? 2023. Bo'ldi xos. Bo'ldi yuring aka, bo'pti, egasi yo'q bo'lsa. Reklam qilib qo'yaymi aka? Ko'rdingizmi? Qani? Xo'p, do'stlar, Kia Bongo'da davom etamiz. Yili nechchi buni aka? 13. Kraskalari qanaqa? Kraskalari radnoy, 2013 do'stlar. Sidinglar, linonom qilingan, tarpetka, ichki salon, patolog holatlari yaxshi. Qanaqa aka motor hadavoylar? Yurgani qancha buni? 460 ming yurgan, motor hadavoylari zo'r aka. Yurish turishda kamchilik yo'q, balonlarimiz yaxshi. Qayerdagi mashina aka? Bu qanchagacha ko'taraveradi? 2 tonna? 5 tonna. 5 tonnagacha ko'taraveradi. 5 tonnagacha do'stlar ko'taraveradi. Muammo emas. Gazi bor-a buni? 2 ta 100 tali gazlari bor. Bulichi? 18500 kam bor. Variantga barteriga? Yo'q. Bozor qancha qilyapti? Hop, nomer 91 619 9401. Olamiz aka, hamma yo'lga javob, dokumentiga javob, prosta olib soqqani qilish qoldi xolos. Sog' bo'ling aka. Bo'ldi. Mers minaman deydigan birodarlarimizga do'stlar. Pultapar Mers 2005-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, bartovoy. Hozir ichlarini ham polni ko'rsataman. Hamak, qayerdiki bu mashina? Anjan do'stini mashinasi do'stlar. Soqqani qilaverasizlar olib, polni. Bo'ldi aka, xos. Orqa tomonlari ham mana. Xo'p, bitta ko'rsatay ichlarini. Ha, ko'ring. Ichlari do'stlar, mana sizlarga. Bemalol. Nima tashiyman desizlar, tashiyverasizlar. Pashta avtobus ekan. Ko'rayotgan bo'lsizlar, texnik holatini gapiring buni. Texnik holati zo'r. Motor. Hadavoy. Korobka. Motor 602 deysizmi? 602. 602, hamma yo'q zo'r do'stlar, balonlar ko'rasiz. Qanchagacha yukoladi bu, amak? 2 tonlik yarim tonna olaveradi. 2 tonlik yarim tonna bemalol olaveradi. Mana do'stlar, hozir meva sezoni, meva sezonida soqqani qilsizlar bo'laveradi. Ichki salonlarini ham hozir sizlarga bitta ko'rsatib qo'yaman akalar. Xolislar, mana mayerda ham bitta eshigi bor. Qulfagan. Ichlari do'stlar, mana ko'rinishlari salonlarimiz. Ichida yashasanglar bo'laveradi. Spalniklar hamma yo'q joy-joyida ko'rpa to'shak qilib dalniga chiqib olasizlar. Gazi bor? Gazi bor. Mana nechtalik bu? Ashi 100 talikdan 2 ta. 100 talikdan 2 ta. Nech pul deyapsiz buni, amak? 15 ming kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variant iloj borcha. Barterchi, barter. Kelish qolaveram. Yaxshiroq mashina siz kelish. Bozor qancha qildi? Bozor qilyapti. Bozor qilyapti. Telefon nomeringiz? Bo'pti, uni yana bitta nomer beraman. O'zingizga boshma aylantirib olaman. Ayting aka. Hozir to'g'ri qo'lga chiqarib olib o'g'ilni kelib beraman. Boshma aylantirib olaman. 94 lik. 100. 57.18. Bozoringiz bersin. Xo'p, aka bu changak. Hayfi. Hayfimi? Yili nechchi? 2007 Hayfidan minaman deganlarga akalar. Bu qancha ko'taradi aka? 1.5 ko'taraveradi. Yurishtirish qanaqa? Motor hadavoylari yaxshimi? Javob aka, yurishtirish kamchilik yo'q. Rasxodchi motorda? Rasxodlari yo'q motor do'stlar, hamma yo'lga javob. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari, sidenichi xol, tarpetka, ichki salon, patolog qismlarimiz do'stlar va bu tomondan mana sizlarga bordlarni ham ko'rinishi holatlar. Balonlar ukam deganlarga balon qismlarini ko'rdik. Motor, hadavoy, korobka, dokumenti ham hamma yo'q zo'ri. Qancha deyapsiz buni? 4800. 4800 dollar kamini qilib beramiz. Variantga gaplashamizmi? Yo'q, naqdda. Bozor qancha qildi? 200 yarim qilishmadi. Do'stlar, endi keldik, hali qilishmadi. Faqat naqdga telefon qilib olib ketaverasizlar. Telefon nomeringiz? 93-lik. 276 80 07. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bizganlar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Assalomu alaykum. Qarchamasin, buzemiz. GM'dan zerikdim uka jonim, bir Lada padalardan yo'qmi, bir achishga jon deydiganlarga mana do'stlar.
Ko'ringlar, sizlarga avtomashina. Yili nechidaki? 2008. 2008. Aka, ehtiyot bo'lib turasiz. Kaltaklar qanaqa buni? Boyakov. Kaltagi yo'q do'stlar, kraskasi bor. Skotchmi baloniz? Baloni skot. Salonlarimiz do'stlar, qizil mana kojinli chexollari bilan avtomashina. Birinchi o'rinda zapchasi qanaqa buni, shep? Zapchasi yo'q, ularda kanlinani. Abyomi qanaqa buni? Motor. 1.5 abyom. Nimalar singar ekanda? Gentran 1.5 to'g'rimi? Ha, 1.5. Gentran singar. Hadavoylar yaxshimi? Ha, yaxshi. Yangi qilindi hadavoylar. To'g'risini ayting, hadavoy qanaqa? Paqvot ekanmi yo Matizdagi ekan? Yo'q, yumshoq bu hadavoy. Yumshoq bu do'stlar. Uzoq ketadi-ya paqvot. Qani tortib qo'yinchi. Yurgani qancha buni? 208 ming. Pulichi? 208 ming yurgan puli do'stlar 3800 kami bor. Variantga berasizmi? Variantga bera olmaymiz do'stlarim. Mejgal pultlari bor. Murojaat qilasizlar, tonirovka qilingan. Avtomashina mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari bemalol telefon qilamiz. Motor hadavoy korobka. Zo'r. Korobkasi ham zo'r. Rulovi elektronli. Hadavoylar yangi qilindi. Variantchi? Yo'q, variant yo'q. Bozor qancha qildi buni? Bozor 3200 qildi. 3200 ga berilmadi nomer. 99 deydi. 991-0200. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlarim, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz sizlarga. Lada Kalina ko'rsatdim. Telefon qilaverasizlar. Yo'q, mama. Ey, bratishka, pul toparlardan bormi deganlarga, hozir do'stlar, mana haqiqiy pul toparlar qatori turibman. Ruxsatini bergan qasratib olaveramiz akalar. Damas 1da labo qilingandan ko'rsatyapman aka. Qani? Labo kuzov qo'yilgan. Kuzov qo'yilgan-a? Bo'ldi, do'stlar, 23 kuzov. Nechinchi yil Damasga? Dokumentiga javobi? Hamma yo'q, dokumentalni do'stlar. Aka, qanaqa texnik holati, yurishtirishlari? Zo'ri? Oladi, minib yuraveradi do'stlar. Ko'ringlar, mana sizlarga holati avtomashinani, balonlarini ham ko'rinishi. Gazichi, gazi bor ekan-a? Gazi bor, 98-yil akalar, mana. Dokumentga ham 98 bo'lib ketadi aka bu. Puli qancha buni? 7000 do'stlarim, kamini qilib beramiz. Labo kuzov 2023 98-yilgi mashina. Dokumenti xuddi shunaqa ketadi, gazlari bor, texnik holatda kamchilik yo'q ekan. Variantga berasizmi? Barterichi? Barter yo'q, faqat naqd. Barter yo'q do'stlar, faqat naqdga murojaat qilib olib ketaverasizlar. Qaysi biri? Munosimi? Bu 99-yil, xuddi shunaqa, bunga ham 23 kuzov bosilgan do'stlar. Buni puli qancha? 7000. Bu ham 7. Do'stlar, buni ham kamini qilib chiroyli qilib beramiz. Murojaat qilinglar do'stlar va bu tomondan ham ko'rinishlari, Denonum Polik bar, mar, plus ichki salon, kataloglari, holatlari. Buni narxi qancha aka? 7000. 7000 kami bor. Variantga